Otani o'pmaysizmi oyoqlarini tagidan? Peshonalardan o'pmaysizmi? Ertaga to'ppilarni hidini topa olmaysiz, birodar. Tuklarni topa olmaysiz, birodar. Hidlarni topa olmaysiz, birodar. Ertalab duo qiling emas, bir orqamga qarab tepib qo'ying, yuzimga bir shapaloq tushiring, ishga borib kelay desangiz, topa olmaysiz, istaysiz, topa olmaysiz. Ana imoratlar, o hayotda yurasiz, lekin topa olmaysiz. Bugun bormi? Borlarmi? Bu baxt, saodat. Mabodo o'tganlarmi? Tushkunlikka tushmang, amaki borlarmi? Bosing gazni. Xolajon borlarmi? Boring, boring, teshvoring eshiklarni. Oyoqlardan kiring, tovonlardan kiring, boshlardan kiring, duolarni oling. Boshqa do'konda sotmaydi Xudo taolo roziligini. Faqat Allohni rozi qilaman desak, uni amri farmoniga bo'ysunaman desak, shariatini ushlayman desak, diyonatni ushlayman desak, albatta ularga mahkam bo'lishimiz kerak.